San bola qayerga olib kelding bizni, a? Og'ajon, Toshkent bozor ukangiz bor ekan, siz ko'chaga qolmaysiz. 85 mingdan xonalar boshlanadi. Xonaga baho berasizlar. Qani, yuringlar, yuringlar. Og'ajon, xonalarimiz 85 mingdan boshlanadi. Bu 4 kishilik xona. Xonada konditsioner, Wi-Fi, санузел, hamma sharoit bor. Endi sizga 2 kishilik xonani ko'rsataymi? Ha, shu 2 kishilik kerakda. Ayering, og'ajonim. Mana 2 kishilik xona sizga. Ya odamni ustidan kulyapsanmi, ukam? A, bu er xotin yotayotgan joy-ku. O'zi 2 kishilik so'radingizmi? Alohida bo'lsin bizga. Shunaqa dengda, yuring, yuring. Ha, tog'ajonlar, xona yoqdimi sizlarga? Zo'r, zo'r, zo'r. Bu xonada ham konditsioner, Wi-Fi, санузел, hamma sharoit bor. Pasport bormi? Bor. Bemalol mazza qilib damlaringizni olaveringlar. Men ketdim. Rahmat. Xizmat bo'lsa, Toshkent bozor Alisher qayerdasan siz? Ko'p paydo bo'lamiz. Rahmat, ey. Manzilni o'zim tushuntiraman. Ya boringga shukur, Alisherjon. E mana hech qisma vahima qilayotganding. Bor ekan-ku. Ey, boriga shukur. Boriga shukur. Manzilimiz Sergeliga kirib kelishda, o'zgarish mos yetmasdan o'ng qo'lda Shohjahon Hotel. Quyida raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Telegram kanaliga o'tsa, lokatsiyalar ham bor. Shu videoga bitta like bosib, yaqinlar tarqatib qo'yinglar. Toshkent bozoriga olib borib esdan chiqmasin. Sizni yaxshi ko'ramiz.